Assalomu alaykum, Malina Home kanali kuzatuvchilari. Mana bugun va'da qilganimizdek, oldingi videomizda aytgan, ya'ni 25 va 30 mart kunlari oralig'ida ekilgan 7 xil navli malina ko'chatlarimiz toshloq yerda sinovdan o'tkazishlik uchun ekkanmiz. Agarda sinovdan yaxshi o'tgan navlarni mana shu yerlarga asta-sekinlik bilan kengaytirib boramiz inshaalloh. Bu yerda o'zi malinaga qiziqishdan oldin ko'chatga qiziqib, turli xil shaftoli, bodom, o'rik, gilos qilib ekdik. Alhamdulillah, hammasida o'tgan yili ekkanlarimizda ham hosillar bo'ldi, toshliq yerda ham. Mana endi bu yil malina ko'chatga qiziqdik. Sinov tariqasida qaysi biri bizni iqlimga, issig'imizga va yerimiz, ya'ni toshliq yerga qaysi biri samarali ekanligini bilishlik maqsadida sinov tariqasida mana shularni ekdik. Xo'p, mana bulari 25-24 mart oralig'ida ekilgan, tosh aralash tuproqqa ko'mganmiz. Mana bu yergacha. Undan buyog'i esa biogoms aralashtirib ekkan ko'chatlarimiz yarmi, 5 tasini tuproqqa ekkanmiz. Mana bular bu ko'chat navlarimiz ham mana shu birinchi ekkanlarimiz, ya'ni 25-kun ekkanlarimiz ancha jonlanib o'sib chiqishni boshladi. Xo'p, bu yerda esa mana bu oldi qator shu 7-8 ta ko'chatimiz 25-kuni ekilgan Augustina Two Timer Now. Ancha ekkan vaqtimizda birinchi, ikkinchi kunlar so'lishib, bir nechta barglari qurishib qoldi. Endi hozir ancha yana qayta tiklanishni boshladi. Xudo xohlasa bulardan bu yil hozirda mana gullab turibdi. Mana gullari asta-sekin chiqyapti. Xudo xohlasa yozgi, ya'ni bahorgi hosilini olib, kuzga ikkinchi, ya'ni ostidan chiqqan nav tagidan chiqqan bolalaridan hosilini olamiz inshaalloh. Sizlarni shu ko'chatlarimizda o'sish jarayoni bilan asta-sekin kuzatib boramiz, ko'rsatib boramiz. Qo'llab-quvvatlab, подписка bosib, layklarni bosib tursanglar.